30 yaşlar etrafidagi bir yosh Kabe'de shunda duo qildi ekan. Yaxshilarning yordamchisi bo'lgan Alloh, haromdan saqlagan Alloh, duoyimni ijobat qilgin, gunohlarimni mag'firat qilgin deb duo qildi ekan-da. Hamisha shunda duo qildi ekan. Uning yendiki hamrohlari undan so'raydi ekanda, siz hamisha bunda bir xil duo qilyapsiz bir qancha kundan yanqisi. Buning siri nima degan ekan. Buning bir siri bor desizlar, uqmusanlam bo'ldi degan ekan. Ya bizmi o'qib qolaylar, so'zlab bering deydi ekan. Shundan u yigit o'zining qissasini deyishga boshlaydi ekanda, 5-6 yil burun bu haramga kelgandim deydi. Tavob qilib bo'lib bir yerda o'tirsam, bir hamyon uchrab qoldi deydi u. Hamyonning ichida 100 oltin bor ekan. Bunda içib qarab, bu 100 oltinni ishlatsam, bir ish boshlasam, obdan bir ish boshlay olaman ekan deb o'tirib, yo'q bu mening emas-ku bu. Mening bo'lmagan narsada qanday buningda ish boshlayman deb o'zimninki nafsiga raddiya berdim. Shunda o'tirsam bir odam bir hamyon uchraganlar bormi? Yuturib qo'ydim deb endi e'lon qildi-da. Odamni chaqirib, qanday hamyonti, ichida nima bor desam, shu mundaq ranglik hamyonti, ichida 100 oltin bor deb aniq deb berdi. Shuni bilan uni hamyonni birvatdim. Nafsim mushuningdan bir foydalanib, abdan bir ishimni boshlab olg'ili bo'ldi ekan deb meni shuning qiziqtirdi, lekin aqlimni ishiltib, bu mening bo'lmasa bu nimishqa buni men ishiltiman deb birvatdim. Birvatgandan keyin o kishi menga rahmat aytib 30 oltin berdi. 30 oltinni oldim. Şu uzun zamandan beri ayda bir xizmatchi setib olsam deyotgan bir arzum bordi. Anda qo'l sotadigan bozorga borsam, nayti chiroyi pokiza bir yigitni maqtab sotqi turibdi. Mushu qancha bo'ldi deb 30 oltin dedi. Gap qilmay 30 oltinni berib oldim deydi. Elib o nat yaxshi bola chiqdi o. 2 yilcha mening xizmatimni qildi. Yani bizim uyda bo'ldi. Onun 2 yildan keyin bir yer ketib bordik. Ketib borsak, oldimizda 5-6 odamning kelganini ko'rib, men sizlarga bir sir vatdi demagandim. Sirni hozir dey, men shu Fas amirininki o'g'lidim. Hozir dadamning odamlari kelganlar. Sizni setib olmoqchi meni. Eng az 300 oltinga seting meni. Azan qat'iy azan satmang deytken. Ma'qul deb angacha odamlar kelgan, kelib sen bunu bizga satamsa dedi deydi. Ha sataman. Desem 60 oltin beraylim o. Biz surishti qildik, sen 30 oltinga epsi ekan buni dedi. 60 oltinga bermayman. 300 oltinga sataman dedim. Ola 10'ga chiqdi, 20'ga chiqdi. Aşında qilib 100'ga chiqdi, 200'ga chiqdi. Aşının olan 300 oltinga aldı. 300 oltinga onu sattım. Satqandan keyin 300 oltin degan nayti jiq pul hamdi. Shuni bilan men qaytib keldim. Uzun o'tmay bizning mahalladagilar Mişadan ait yaxshi bir salih bir adam borda, o adam yaqinda vafot bo'lib ketdi. Uning yaxshi bir qizi bor. Shu qizni tanishtirib qo'ysang, to'y qilib olsangiz bo'lmamdi dedi. Ma'qul dedim. Qiz bilan tanishdik, to'y qildim. U akagan modalik o'zininki cheyzi deb qo'ymizgan, o sandiqda. Ayda bir hamyon ko'rindi. Qarasam bu hamyon men tepib olib İgizki qaytıgan hamyonning o'zi ajab o'xshayotgan bu hamyonda nima bor desam, bu dadamning hamyonida 70 oltin bor ichida. Mushu sizningki to'yliqingiz bo'lsin qizim deb menga bergandi dedi. Shunga qarasam, shu
70 altın yanı bana kepti. 30 altınını bir bergen o adam, ma 70 altın mı kızı bilen birlikte kepti. Hem şu çağda oyuldum ki, ben şu çağda nefsimnin akısına kirip, ben tepi olgandayken, bu şu yüzünü xeylay bir işimni, bu şunu başlay dep işletken bolsam, haram degen bulattım. Bana takdir kılınıp diken bu. Bu altın meninkiyken bana takdir kılınıp diken. Ama a tariqi degen bolsam, haram degen bulum eken. Ama ben igisiga tapşırıp yolluk iş kıldım. Bunu ahire yani şu 100 altını halal şekilde Allah bana nasip kıldı. Dedikken ben şu hoşallıktan Allah Teala'ga şuna her katım dua kılsam, Allah haramdan saqlıgıcı Allah, yaxşı kişilerge yardım kılgıcı Allah, günahlarımni mağfiret kılgın ve bana rahim şefkat kılgın dep bunda dua kılman dedi ki.